Assalomu alaykum hammaga. Sabiz kechinga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan juda ham foydali damlama tayyorlaymiz. Bu damlamamiz shamollashga va hozirgi paytda bo'layotgan pandemiya COVIDga juda ham foydali choy hisoblanadi, chunki immunitetimizni ko'tarib berib turadi. Buni bolalarimizga ham bersa bo'ladi, bolalarimiz sharbat o'rnida ichsa ham bo'ladi. Bu damlamamizni tayyorlash uchun kerakli masalliqlar. Tayyorlashni boshlaymiz. Bizaga bir dona olma kerak bo'ladi. To'g'rab olamiz. Mana shuna qilib. Ketidan limon solamiz. Limonni ham to'g'rab olamiz. Endi zanjabilimiz. Zanjabilni ham mayda qilib to'g'rab olamiz. Va yarim piyolada apelsin suvi. Bitta choy qoshida karitsa solamiz. 15-20 dona gvozdikadan solamiz. Va 2,5-3 litrcha suv solamiz. Undan ko'paytirib yubormaymiz. Mana hamma narsasini solib tayyorlab oldik. Endi qaynatib olishimiz kerak bo'ladi. Buni bitta faqatgina 5 minut qaynatamiz. Undan ko'p qaynatib yubormaymiz. Faqatgina 5 minut. Ko'rib turganingizdek qaynab chiqdi. Xolasi buni issiq paytida ichsak ham bo'ladi yoki da sag'al ilitib bolalarimizga ilitib berganimiz yaxshi. Aytib o'tganimdek, bu damlama shamollaganda va immunitet ko'tarishga juda ham foydali. Chunki biz yaqinda COVID bo'lganimizda asosan shu choydan damlab ichdik. Mana endi stakanlarimizga quyib ichsak ham bo'ladi. Kuniga xolisini bir martadan ikki martagacha ichsa bo'ladi buni. Agarda homilador ayollarimiz bo'lsa yoki da bolalarni emizuvchi ayollarimiz bo'lsa, doktor maslahati bilan ichligini tavsiya qilaman, chunki ichida zanjabil bo'lganini hisobiga. Bu damlamamizni kechasiga ichish tavsiya qilinmaydi, chunki bunda energiya beruvchi xususiyati bo'lganligi tufayli yuragimizni tez urib turvorish mumkin. Agarda videomiz yoqqan bo'lsa, obuna bo'lishni unutmang va sizlar bilan keyingi videolarda ko'rishguncha sog'-salomat bo'linglar. Rahmat.